Rizqim uzilganga o'xshaydi chog'i. Izlama hech qanday tashxisu malham, tobora ajlanar dardning o'chog'i, yetolmasam kerak Toshkentgacha ham. Tek qo'y, qo'zg'atmagin, vujudim og'rir, ellik qaladigan yurtda ne gunoh, vatanning sharqida tug'ilib, oxir g'arbida o'lmoqni bitibdi Alloh. Ig'vo tarqatmanglar maza bemaza, mabodo yuz bersa biror bir korxol, Toshkentda ochmasin hech qanday aza, sim qoqing Abdulla Orifga darhol. To'xta, aytib qolay jon pishmasidan, hammasi joyida, seyf, stol, palos, faqat yozuvchilar uyushmasidan bir varaq ariza qarzim bor xolos. Aytgancha, stolim chap tortmasida bir shoir yigitning qo'lyozmasi bor, adashmasam edi yurtga qasida, shuni nashriyotga taqrizga yubor.